assalomu alaykum uchinchi kurs talabalari hozirgi o'zbek adabiy adabiy tili fanidan ikkinchi mavzu sintaksiga kirish asl sintaktik birliklar bo'yicha ikkinchi mashg'ulotimizni boshlaymiz ikkinchi mavzuni ko'rib oib işte, sizda savol tug'ilishi mumkin birinchi mavzuda ham xuddi shu mavzu ikkinchi mavzuda ham yana aynan shu mavzu bo'yicha gaplashamizmi shu bo'yicha fikrlashamizmi degan yo'q bu birinchi mavzu ikkinchi mavzu uchinchi to'rtinchi mavzular yoki bir xil nomlangan mavzularning e, asosiy farqlanadigan joyi nimani muhokama qilishimizda ya'ni rejada bugungi rejalashtirilgan va o'rganishimiz lozim bo'lgan masalalar birinchisi sintaksni tadqiq manbai va predmeti ikkinchi sintaktik birliklarning ikki tomoni uchinchi leksima va grammatik shakl valentligi nutqda so'zlarni o'zaro aloqalarga kirishish omili sifatida deb nomlanadi sintaksis va uning tadqiq manbai nima til o'z kommunikativ vazifasini sintaktik qurilma gap vositasida amalga oshiradi tildagi barcha fonetik leksik morfologik hodisa ana shu sintaktik qurilishga xizmat qiladi biroq bular sirasiga leksika va morfologiyaning til grammatik qurilishidagi ishtiroki o'ziga xos zero <coughs> har qanday sintaktik hodisada so'z va morfologik ko'rsatkichni ko'ramiz shu boisdan sintaktik mohiyatini belgilashda leksik va morfologik omilga tayaniladi bu jumlani qanday tushunish kerak bu yerda siz abituriyent yoki o'qishga kirish asnosida tayyorlangan davringizda shunday bir testga duch kelgansiz tovushlar so'zlar iboralar qo'shimchalar qaysi e, bo'limda o'z imkoniyatini to'liq namoyon qiladi degan testga uchramiz aynan bu jumlaning mohiyati shu demak tovushlar ham so'zlar ham qo'shimchalar ham morfologik shakllar yoki morfologik birliklar yoki iboralar ham qachonki gap tuzilib sizu bizga xizmat qilib boshlagandagina foydali ish koeffitsientiga ega bo'ladi sintaksning asosi <coughs> gap haqidagi ta'limot bu fikr gap aslida so'zning bürük, erkin birikuviga ham asoslanganligi tufayli so'zlarning bog'lanish qonuniyati so'z birikmasi ham sintaksning ichida o'rganiladi so'z birikmalarini o'rganish gap ta'limotining tarkibiy qismi undan ajralgan holda qaralishi mumkin ham emas sintaks so'zning har qanday birikuvi emas balki hokim hokimtobeylik munosabatiga kirishgan erkin nutqiy birikuvning lisoniy mohiyatini tekshiradi qaysidir yo'sindagi so'zning birikuvi bo'lgan qo'shma so'zlar bo'lishi mumkin qiqayoq taklif qilmoq uchburchak ertapishar sotib olmoq va boshqa yoki frazeologik birlik sanaluvchi ilonning yog'ini yalagan tepa soch tika bo'lmoq og'zi bo'sh ko'ngli bo'sh tegirmonga tushsa butun chiquvchi va boshqalar sintaksning tadqiq doirasidan chetda qoladi nima uchun chunki bular erkin bog'lanish shakliga ega emas demak sintaksda asosiy o'rganadigan narsamiz gap to'g'rog'i gap va uni tashkil qiluvchi so'z birikmalar birikuvlar o'rganiladi turg'un bog'lanmalar ma'lumki qo'shma so'zlar leksikologiya doirasida so'z doirasida yoki leksima doirasida iboralar esa turg'un bog'lanma frazaloa sohasida o'rganilgan e'tibor beriladigan asosiy sintaktik birliklar so'z birikmasi va gap sintaksning asosiy birliklari bu oldingi darsdan ham sizga ma'lum so'zning nutqda o'zaro tobi hokimlik aloqaga kirishuvidan sintaktik birliklar vujudga keladi ularni ikki guruhga birlashtirish mumkin gap bo'lishi mumkin so'z birikmasi bo'lishi mumkin aloqasi bir xil lekin farqlanuvchi jihati gap predikativ birlik so'z birikmasi nominativ birlik demakki so'z ham so'z birikmasi ham tushuncha bildiradi lekin so'z keng tushunchani so'z birikmasi aniq tor tushunchani bildiradi ya'ni ruchka deydigan bo'lsak barcha ruchkalar qamrab olinadi qizil ruchka desak shularning konkret turi belgilanadi demak so'z keyin tushuncha so'z birikmasi tor aniq tushunchani bildiradi e, gap esa predikativ birlik ya'ni hukm fikr ifodalaydi e, so'z birikmasi va gapni farqlovchi asosiy omillardan yani, tamoyillardan yana biri hokimdan tobiga savol berish yo'li bilan ham chiqishingiz mumkin agar e, keyingi so'zdan oldingi so'zga kim nima qayer so'roq qo'yilsa bilingki u predikativ birlik tobi aloqa lekin gap keyingi so'zdan oldingi so'zga hokimdan tobiga kim nima qayer so'rov'idan boshqa xohlagan savol qo'yilsa bilingki u so'z birikmasi tobi aloqa so'z birikmasi sintaksning bosh birligi gap so'z birikmasi xuddi so'zlar kabi be, bevosita yoki bilvosita uni tashkil etuvchisidir demak xohlagan bir gapni olib qarasangiz uni ichida so'z qanday xizmat qilsa uman birlik sifatida so'z birikmasi ham gap qurilishi uchun shunday material bo'lib xizmat qiladi demak men ertaga e, buvnikiga boraman gapini olib qarasangiz men ertaga buvnikiga bormoq so'zlarining barchasi shu gap uchun qanday xizmat qilib qanday birlik hisoblansa shu gapni ichidagi ertaga bormoq buvimnii buvnikiga bormoq ikkita so'z birikmasi ham xuddi shunday qurilish materiali bo'lib xizmat qiladi sintaktik birlik gap va so'z birikmasi so'zlarning o'zaro tobi hokim aloqasi asosida hosil bo'lishi bu birikishning eng e, birikishning esa turli vosita qo'shimcha yordamchi so'z va usullari masalan tobiy aloqani turlari moslashuv bitishuv moslashuv orqali yuzaga kelishi sintaksning boshqa sathlar bilan zich aloqada ekanini ko'rsatadi demak so'zlar bir biri bilan tobi bog'langan paytida albatta o'rtada egalik kelishik shaxs son zamon mayl bog'lama e, ko'makchi bo'lishi tabiiy va tabiiy aloqaning turlari har xil bo'lishi mumkin e, predikativ aloqa nopridikativ aloqa moslashuv bo'lishi mumkin bitishuv bo'lishi mumkin boshqaruv bo'lishi mumkin subordinatsiya bir tomonlama aloqa yoki koordinatsiya ikki tomonlama aloqa bo'lishi mumkin demak nutqda birinchi so'zlar o'zaro sintaktik aloqaga kirishib tushuncha ifodalovchi birlik so'z birikmasini vujudga keltiradi e'tibor bering tushuncha ifodalovchi birlik so'zlarni o'zaro birikib tushuncha ifodalovchi birlik hosil qilish qonuniyatlari ya'ni bularni o'rganadigan qismi so'z birikmasi sintaksisining obyekti vazifasi sanaladi ikkinchisi so'z fikr ifodalashga ixtisoslashgan nutqiy birlik gapni shakllantiradi demak gap bo'lishi uchun bir so'z ham kifoya ikki so'z ham kifoya uch va undan ortiq so'zlar ham kifoya ekanini bilasiz bordim gap yep. men bordim ham gap yep. men kecha bordim ham gap yep. gapni yep hosil qilish qonuniyati bilan gap sintaksisi shug'ullanadi sintaktik birliklarning ikki tomoniga e'tibor berasiza va birinchi ma'ruzamizda gaplashgan lisoni sintaktik tolqlisii tushunchasini kengroq tushunishga harakat qilamiz bu ma'ruzda albatta e'tibor bering lisoniy sintaktik qolipning mohiyatini to'liq o'zlashtirishga tushunishga e, ulgurasiz fonetika leksika morfologiyada bo'lgani kabi bu sintaksda ham lisoniy va nutqiy jihat farqlanadi ya'ni til va nutq jihatlari farqlanadi buni birinchi ma'ruzamizda ham aytdik ma'lumki lisoniy hodisa bevosita kuzatishda berilmaganlik moddiylikdan xoliylik miqdoran cheklilik takarror takrorlanuvchanlik ijtimoiy va majburiylik belgilariga ega u bevosita kuzatishda berilganlik miqdoriy cheklanmaganlik betakrorlik individuallik ixtiyoriylik xususiyatlariga ega bo'lsa bu nutqiy hodisaga o'tib ketadi va o'zaro qarama qarshilikni hosil qiladi nutqiy sintaktik birlik sifatida nutqda qo'llanadigan sezgi a'zolariga ta'sir qiladigan o'qish yozish aytish eshitish mumkin bo'lgan so'z birikmasi va gap tushuniladi bu nutqiy lisoniy sintaktik birlik esa so'z birikmasi va gap hosil qilishning qoliplaridir lisoniy satqiqga tegishli bo'lganligi uchun ularni shartli ravishda lisoniy sintaktik qolip lisi deb atagan ma'qul lisoniy sintaktik qolibning moddiylikdan xoliligi va nutq nutqiy hosilaning moddiyligi bu birinchi jihati lisoniy sintaktik qolip jamiyat a'zolari ongida mavjud bo'lib kishilarning erkin birikma hosil qilish ko'nikmasi sifatida uzoq davr mobaynida shakllanadi bu ko'nikma bo'lmasa inson birikma hosil qila olmaydi ya'ni sodda qilib aytganda har qanday inson u tilshunos bo'lishi shart emas ona tilini maxsus o'rganishi shart emas o'zi hayotiy ko'nikma davomida ana shu qoliplarga ega bo'lib boradi ya'ni aytmoqchimanki qizil olma kitobni o'qimoq maktabga bormoq mening ruchkam kabi so'z birikmalarini hosil qiluvchi qoliplarni maxsus o'rganish shart emas u tabiiy ravishda işte, bolaning ya'ni insonning o'sish davomida miyasida shakllanib boradi bu moddiylikdan xoliligi qolib bir e, ma'lum bo'ladiki lioqolib jamiyat a'zolari ongida yashaydi va moddiy qiyfaga ega emas uni qolipni moddiy qiyfasi yo'q uni sezgi a'zosi assosida bilib bo'lmaydi qolipdan chiqqan nutqiy hosilani esa endi so'z birikmasi hosil qilingandan keyin uni aytish mumkin eshitish mumkin yozish mumkin o'qish mumkin bo'ladi bu ularning moddiylikka egaligini ko'rsatadi demak lisoniy sintaktik oni ikki tomoni deganda de, birinchi e'tibor beradiganingiz lisqi moddiylikdan xoli nutqiy hosila moddiylikka ega demak qolip miyamizda undan chiquvchi birikmalar nutqimizda amal qilinadigani bu moddiy mavjud e, lisqining ijtimoiyligi va nutqiy birikmaning individualligi lisoniy sintaktik qolip bir kishi tomonidan emas balki shu tilda so'zlashuv jamiyatning barcha a'zolari tomonidan uzoq vaqt davomida shakllantirilgan shuningdek ular bir kishi uchun emas balki jamiyatning shu tilda so'zlashuvchi barcha a'zosi uchun birday xizmat qiladi bu lisqining ijtimoiy tabiatga egaligini e, ko'rsatadi e'tibor bering demak qoliplar bu bir kishi uchun yoki bir kishi tomonidan o'ylab topilgan narsa emas jamiyatdagi ijtimoiy hayotdagi barcha uchun ular miyasida shakllangan ot plyus fe'l qolipi ot plus ot qolipi sitot qolipi sonp ot qolipi kabi qoliplarni mavjudligi bu ijtimoiy lisoniy sintak qolib asosida vujudga keluvchi nutqiy hosilada esa har bir kishi nutqida o'ziga xos bo'ladi masalan kitobni o'qimoq so'z birikmasi har bir so'zlovchi nutqida o'zgacha bu nutqiy hosillarning har biri kimning nutqida nutqiga tegishliligi aytilgan o'rni vaqti zamoni aytilish maqsadi va sharoiti kabi qator belgilari bilan farqlanadi hattoki bir kishi nutqida aytilgan ikkita kitobni o'qimoq kitobni o'qimoq so'z birikmasidan ikkinchisi birinchisining aynan takrori emas zero bu nutqiy hosilalar hech bo'lmaganda so'zlovchi shaxs nutq vaziyati zamoni bilan farqlanishi bilan ikkitaga ajraladi demak kitobni o'qimoq deganni besh minut oldin aytgan bo'lishimiz mumkin ikkinchi kitobni o'qimoq besh minut keyin aytilgan bo'lishi mumkin demak bu yerda e, nutq vaziyati zamoni albatta farqlanib turibdi nutqiy hosilaning individualligi ya'ni alohidaligi shunday tushunish lozim demak lisqi ijtimoiy nutqiy hosili esa individual shaxsiy har kimniga o'ziga tegishli lisqining takrorlanuvchanligi va nutqiy hosilaning betakrorligi demak tasavvur qildik lisqini qolib har bir g'ishtda o'z izini qoldiravermaganligi kabi lisqi ham har bir so'z birikmasi va gapda takrorlanaveradi demak qolib bir undan quyilib chiquvchi g'ishtlar shu qolipda chiqadigan g'ishtlar ko'p lekin ikkisi ham g'isht ikkinchi g'isht birinchi g'ishtning takrori bo'lmaganligi kabi nutqiy hosillada ham hosilaga ham betakrorlik xos aslida borliqda bevosita kuzatishda berilgan birorta hodisa takroriyk birorta hodisada takroriylik yo'q kesilgan daraxtni qayta ekib bo'lmaydi qolipdan chiqqan so'z birikmasini takror aytish yozish mumkin emas ikkinchi bor aytilgan yoki yozilgan yozilgandek tuyulgan so'z birikmasi aslida u boshqa hodisa E, isoniy sintaki cheklanganligi va nutq hosilasining cheksizligi demak til va nutq tomonini solishtirib borayotisiz g'isht qolipi bitta undan chiqadigan g'isht esa hisobsiz shuningdek e, tushum kelishligidagi ot plyus fe'l qolipi bitta undan chiqadigan kitobni o'qimoq qalamni sotmoq e, daftarni yirtmoq umidani ko'rmoq kabi ming minglab so'z birikmasini hosil qilish mumkin substansional yondashuv o'zbek tilida so'z birikmasi hosil qilishning o'n sakkizta asosiy qolipini aniqlagan ular haqida so'z birikmasi mavzusida alohida ma'lumotlar keltirilgan bu qolipdan chiqadigan chiqayotgan va endi chiqishi mumkin bo'lgan nutqiy hosilalar so'z birikmalari miqdori cheksiz ularni tasavvur qilib ham sanab ham bo'lmaydi gap qolipi va ularning hosilalari ham xuddi shunday xususiyatga ega demak rizqi bir undan chiqadigan mahsulot son sanoqsiz lisoniy sintak qolpning majburiyligi va nutqiy hosilalarning ixtiyoriyligi o'zbek tilida so'zlashuvchi kishi nutq jarayonida so'z birikmasi tuzishga ehtiyoj sezar ekan bunda lisqining yuqorida aytilgan o'n sakkizta qolipidan biridan foydalanishga majbur undan tashqaridan emas shu o'n sakkizni biridan foydalanishga majbur ularning lisoniy sintak qolipini o'zgartirishga yangi yangi lisqi tuzishga tilimiz qonuniyat ham yo'l bermaydi biroq nutqiy so'z birikmasi yaratishda so'zlovchi şey erkin u qolipni tanlaydimi buni tanlaydimi u shaxsning o'ziga bog'liq bir fikrni bitishuv qolipida chiqarasanmi moslashuv qolipida chiqarasanmi sifat plyus ot qolipida bermoqchimisan yoki ot pilyus ot qolipida bermoqchimisan u o'zingni ixtiyoringda qolip va nutqiy hosila o'zida dialektikaning bir biriga nisbatlanuvchi kategoriyalarni munosabatini aks ettiradi ya'ni qarama qarshilikni aks ettiradi qaysidir ma'noda ramziy ma'noda jadvalga e'tibor bering birinchisi til birligi bo'lgan lisoniy sintaktik qolip ikkinchisi nutq birligi bo'lgan nutqiy hosila undan hosil bo'luvchi umumiylik tilga xos alohidalik nutqga xos mohiyat tilga xos hodisa nutqga xos imkoniyat cheksizlik imkoniyat lisonisintak qolipga xos voqelik esa nutqiy hosilaga xos khas. sabab bu til oqibat esa nutqiy hosila ya'ni nutq demak bu ko'rinishdan ham umis va ahvo degan qisqartmalarni shartli qisqartmalarni ko'z oldingizda muhrlab qoldirishimiz mumkin lisoniy sintaktik qolib umumiylik va nutqiy hosila alohidolik sifatida buni qanday tushunishimiz kerak lisoniy sintaktik qolib umumiylik sifatida ko'plab nutqiy hosilardagi umumiy belgi xususiyatni o'zida jamlaydi masalan kitobni o'qimoq xatni yozmoq qo'yni sotmoq birikmasidagi kitobni xatni qo'yni tabiiy a'zosi umumiy belgilarga ega ya'ni qaysi jihatdan uchalasida ham tabiiy qism ot uchalasida ham tabiiy qism tushum kelishida shakllangan uchalasida ham oldingi qism tobe azob bu uch umumiylik tushum kelishdagi ot va fe'l qolipining ot uzuviga uzuvda mujassamlashgan lisqining keyingi uzuvi haqida ham xuddi shunga o'xshash fikrni aytish mumkin ya'ni o'qimoq yozmoq sotmoqda ham umumiylik mavjud ya'ni fe'l so'z turkimi e, bosh shaklda harakat nomining e, lug'atda beriluvchi bosh shaklda joylashganligi va hokimlik azoi a'zosi har bir nutqiy hosila esa boshqa nutqiy hosillarga mutlaqo o'xshamaydigan alohidalikdir yuqorida ham aytdik nutqda muayyan bir lug'oyi ma'noli birliklar aniq makon va zamonda muayyan qolib asosida erkin nutqiy birikma hosil qiladi demak e, lisqining umumiyligi nutqiy hosilaning alohidaligini tushundik endi ikkinchi belgi lisoniysintak mohiyat nutqiy hosila hodisa buni qanday tushunish kerak e, qolib nutqiy hodisalar zamirida yashiringan ularning ichki barqaror o'zgarmas mohiyati bo'lib u nutqiy hosiladagi rangbalik rang baranglikka befarqdir e, nutqiy hosila esa mohiyatni turli nutq sharoitiga mos ravishda rang barang ko'rinishda aks ettiruvchi biroq mohiyat chegarasidan tashqariga chiqa olmaydigan vaqtinchalik hodisa hisoblanadi masalan yuqorida tushum kelishdek ot plus fe'l qolipi o'zgarmas ammo uning hosilalari uyni supurmoq qog'ozni yirtmoq xatni jo'natmoq derazani bo'yamoq kabi har xil ko'rinishda bo'laveradi bu rang baranglikning barchasi u qancha ko'p bo'lmasin tushum kelishigi tobii ot plus fe'l doirasidan chetga chiqa olmaydi demak nutqhiy hosila risqining o'zgarmasdan turlicha namoyon bo'lishini ko'rsatsa lisqi nutqdagi xilma xil hosilalarning bir asosda birlashtiradi demak lisqi mohiyat nutqiy hosila esa hodisadir lisoni sintaktik qolip imkoniyat nut va nutqiy hosila voqelik sifatida lisqi ki voqelikka -ki aylanmagan namoyon bo'lishi uchun zarur shart -şar sharoit va ehtiyoj talab etadigan imkoniyat bir qolip imkoniyat nutqiy hosili esa ana shu imkoniyatni -ki yuzaga chiqishi voqelikka aylanishidir demak e, risqi turg'un yakka nutqiy hosila voqelik undan chiqadigan harakatdagi birlik lisoniy sintaktik birlik sabab nutqiy hosila oqibat buni qanday tushunishimiz lozim lisoniy sintaktik qoli bu o'ziga muvofiq keladigan biror natijani keltirib chiqaruvchi omil demak omil bo'lganda keyin albatta sabab chunki sabab biror ta'sirning boshlanish nuqtasi bo'lib u ma'lum bir natija oqibatni yuzaga keltiradi demak sababsiz natija netice, natijasiz netice, har qanday natija sababsiz ro'y bermaydi lisoniy sintaktik qolib natijasida kelib chiqadigan oqibat shunday hosila sabab oqibatdan oldin kelganligi sababi sababli e, lisii ham nutqiy hosilaning qanday bo'lishini belgilaydi sani qoliping qaysini tanlagan bo'lsan natija ham shunga loyiq chiqadi ot plyus ot qolipidagi butishuvni nazarda tutib bu yoqqa qizilgul degan hosila ololmaysan tushuntira ya'ni ot plyus ot qolipida yog'och qoshiq oltin uzuk temir karavat kabi natija olishing mumkin demak lisqining e, asosiy turlari e, umuman diqqat qilib qaratadigan bo'lsa qolip asosida birikishdan vujudga kelgan nutqiy hosilarni uchga ajratish uch holatda kuzatish o'rinli birinchisi yasamo so'z albatta yasamo so'zda ham qolib mavjud ya'ni o'zbek tilini yasalish qoliplarini derivatsiya nazariyasidan yaxshi bilasiz asos so'z yasovchi qo'shimcha qolipi bo'lishi mumkin yoki asos asos qo'shilish qolipi bo'lishi mumkin va e, i tillarga xos bo'lmagan so'z yasovchi qo'shimcha keyin asos qolipida ham yangi so'zlar yasalishi mumkin keyingi so'z birikmasi lisoniy sintaktik qoliplari buni yuqorida kuzatdikkina gap lisoniy sintaktik qoliplarni keyingi mavzularda albatta kuzatamiz e, bugungi mavzuda asosiy diqqat e'tibor lisoniy sintaktik qolip va nutqiy hosilaning umumiy va farqli jihatlarini ko'rib chiqdi eng asosiysi lisoniy sintaktik qolip qanday belgilarga ega va u nutqda qanday namoyon bo'lishini mohiyatini tushundik e, yana bir marta aytaman bu taqdimotlar mavzuni o'zlashtirish uchun yetarli ma'lumot emas foydalangan ade, foydalangan adabiyotlardan ma'ruza matnidan berilgan e, har qanday ilmiy manbalardan bemalol internet manbalaridan ham foydalanishingiz mumkin ko'rsatilgan adabiyotlar yuzasidan e, struktur nuqtai nazaridan lni to'liq o'zlashtirishingiz aniq adabiyotlar ro'yxatiga e'tibor bersangiz ham bu yerdagi asosiy e'tibor o'zbek tilining struktural sintaksisi muhabbat qurbonova boshchiligida chiqarilgan va nurmonov bilan o'zbek tilining mazmuniy sintaksisiga keyin ke e, ra'na sayfullayeva muhabbat qurbonova e, hamkorlikda chiqargan zamonaviy o'zbek tili qo'llanmasiga asosiy diqqatingizni qaratmoqchiman bugungi mavzumiz ana shular tushunmovchiliklar savollaringiz yoki biror bir anglashilmovchiliklar bo'lsa bemalol Hmm, gruppaga yozib yoki ya telegramga kirib yoki modul orqali yetkazishingiz mumkin albatta savollaringizga imkon qadar javob berishga harakat qilamiz e'tiboringiz uchun rahmat